assalomu alaykum azizlar sizlar bilan bugun batonlar tayyorlaymiz Juda ham mazali chiqadi yumshoq chiqadi Sizlar yoqadi degan umiddaman birinchi idishimizga 1 bir choy qoshiqda tuz 2 osh qoshiqda shakar solamiz va yumshatilgan 60 oltmish gramm сливочный mасло oddiy oddiyyoq quyishinglar mumkin iliq sut bitta katta stakanda ya'ni 340 yuz Drosh solamiz agar ho'l drosh bo'lsa 20 gramm agar quruq drozh bo'lsa 10 gram ya'ni ikkita choy qoshiqda ketadi bularni yaxshilab aralashtiramizda 550 yuz un solamiz menda 550 yuz ellik gramm ketdi agar juda yumshoq bo'lib qolsa 600 yuz gramm yaxshi Juda yumshoq bo'lib ketmasligi kerak baton ko'tarilayotganda yoyilib ketishi mumkin endi buni oshirgan olib qo'yamiz oshib chiqadi 20 minutlarda tez ko'tariladi ko'tarilib chiqqandan keyin xamirimizni uchga bo'lib olamiz uchta baton chiqadi bu besh yuz ellik gramm undan uchga bo'lib zuvalalar qo'llib olamiz zuvalalarimizni keyin uzunchoqroq qilib yoyamiz teng uchga bo'lsalaring yaxshiroq bir xil bo'lib ko'tariladi biri katta biri kichkina bo'lib qolmaydi uzunroq uzunroq qilganimiz yaxshi dumaloq batondan ko'ra dumaloq batonni ichi sal pishishi qiyinroq bo'ladi shunday qilib ichiga qaratib o'rab chiqamiz chekkalari sal ingichkaroq bo'ladi o'rtasi qalinroq bo'ladi mana ikkinchisini ham ko'rsatib beraman tayyorlab uzunchoq mana qilib yoydik endi teskari tarafini aylantiramiz chunki teskari tarafi xunukroq bo'ladi aylantirib oldik endi yog'langan listga qo'yamiz ustini salafan paketda yopib oshirgani olib qo'yamiz yana o'ttiz minutda oshib chiqishi kerak tepasini kesib olamiz chiroyli qilib baton shaklini kirgizib xohlasalaring buni kunjutli qilishinglar ham mumkin mana kesib olganimizdan keyin salafan paket yopishimiz shart bo'lmasa usti qurib qoladi oshib chiqqandan keyin tepasini tuxumni sarig'ida surkaymizda bir yuz sakson gradusda yigirma besh minut o'ttiz minut ichida duxovkada qizarib chiqquncha pishirib olamiz mana batonlar tayyor bo'ldi hozir kesib ko'rsataman agar batonlarni ezganinglarda xamiri batonni ichi yopishib qolmasa значит pishgan bo'ladi e'tiboringlar uchun rahmat xayr sog' bo'linglar